Assalomu alaykum kanalim kuzatuvchilari, Fayzli Bek oshxonasiga xush kelibsiz. Bolalar va kattalarga birdek yoqadigan suxarikni endi o'zimiz uy sharoitida tayyorlaymiz. Bizga kerak bo'ladi mana shunday baton nonlar yoki buxanka nondan tayyorlasangiz ham bo'ladi. Nonlarimizni mana shunday somoncha ko'rinishda to'g'rab olamiz. Men oq va qora suxarik tayyorlamoqchiman. Oq nonni alohida to'g'rab oldim. Endi qora nonni ham alohida to'g'rab olaman. Mana nonlarimizni to'g'rab bo'ldik. Endi suxarik uchun sousini tayyorlaymiz. 50 gram o'simlik yog'i, tabga ko'ra tuz, qora murch, chesnok priprovasidan soldim. Siz chesnok o'zidan ham foydalansangiz bo'ladi va qizil paprika solib, yaxshilab bir xil masaga kelguncha aralashtiramiz. Mana sousimiz ham tayyor bo'ldi. Endi selofan paketga to'g'rab olgan nonlarimizni solib, sousimizdan solib, nonlarni yaxshilab aralashtirib olamiz. Mana yaxshilab aralashtirib oldim. Endi buni o'rab 5 daqiqaga olib qo'yaman. Souslari yanada nonga singishi uchun. Mana oradan 5 daqiqa o'tgandan so'ng listimizga mana shunday suxariklarni solib bir tekislikda yoyib olamiz. Endi navbat qora nonga. Qora nonni ham selofan paketga solib, sousimizni hammasini ustidan solamiz va buni ham yaxshilab aralashtiramiz. Aralashtirib bo'lgandan so'ng qora nonimizni ham listga joylashtirib, bir tekislikda yoyib olamiz va oldindan qizib turgan duxobkamizga 220 gradusda 10-15 daqiqaga ranglarini qizartirib olamiz. Mana oradan 10 daqiqa o'tgandan so'ng suxariklarim mana shunday qizarib chiqdi. Bundan ortiq qizartib yubormang, kuyib ketishi mumkin. Mana uy sharoitida oddiy va mazali, eng asosiysi halol yo'l bilan tayyorlangan suxariklarimiz tayyor bo'ldi. Sizlarga ham farzandlaringiz uchun mana shunday uy sharoitida suxariklar tayyorlab berishingizni tavsiya qilaman. Endi suxariklarimizni idishlarimizga joylashtirib, biroz sovitamiz. Soyigandan so'ng suxarigimiz yanada qarsildoq bo'lib chiqadi. Mazasiga esa har doimgidek gap bo'lishi mumkin emas. Videolarim sizga yoqqan bo'lsa, albatta like bosib, o'z yaqinlaringizga ham yuborib qo'yishni unutmang. Keyingi videolarda yana g'oyibona ko'rishguncha omon bo'ling. O'zingizni ehtiyot qiling. E'tiboringiz uchun rahmat.